Ey bugün anam bilen, bilgen bilen, barcha elni mehri bilen, söygen bilen. Anam külsün, dadam külsün, balam külsün, cem buluşsun, yirak yıkın, yaxşı bilen. 5 koy, 10 koy köngül ilip xuşal balla. Ayem bilen, alem kabi, yoruq dilla. Şorup sal yurt mahalli yoklap koysa, yetmi yettur, azarı yok, yaxşı bilen. Yetiq ilip çoğun boludu barıç kişi. Pişar bir gün, öylük bulup yetiq eşi. Yetiq berip hoşluşumuz akar iyisi. Cahan kül, cahan külsün, yaxşı bilen. Oturun. Ayşem Khan! Ayşem Khan! Kimden dadisi? Ma, işe yok turdu. Bay sizlarga tenkash qilib ho'ngravotmabdi. Gapda alıp tutup ketdi ya mağutunla. Xap bo'lmasa dadisi, sizlarga ishchim kuyab deb qo'ydim. Eshakay bog'da dadisi. Ben taqma yetlik qo'shni qo'tang chikatga o'xshaydi debdi hapsi. Çok qiyirgan odam jumasizlar. Bulan chaqqan balla kapog'iga qo'yni bo'g'izlab tayyor qilayli. Beka oldirib qolmiz deyli. Bo'la undan so'm tez bo'l tez. Ma'qul. To'da bu qo'y qo'g'lab yuribsiz ku? Voy bolam. Terga o'xshayman, bolam tutolmay qechib ketdi ma qo'y. Siz birdan demangiz bilan men tutay qo'ying. Bu. Do'z muborak bo'lsin dada. Birga bo'lsin bolam, birga. Men tutay bo'ldi qo'y. Diqqat qil, yiqilib tushma. Kızım cevap olsun. Biraz sakat ben hem ketdim o. Yaş durumma apa. Şuntilik ögüp geldi. Yetim mübarek olsun. Birga olsun bilan. Çapaçık vatsizlar apa. Neçe vaqtdan beri xizmatni bilan bu faqat yo'qlab kelanmadim. Ko'ngillar ammolar juma. Voy yo'q, ish yo'q bolam. Haris Mayramanning bek pishiriqlardan ag'ashga ketdim. Voy rahmat bolam, rahmat. Adil bolam qani? Vaqt kirib ketdi apa. Ha. Dadamchu. Qo'yulan bildimki bolam. Ag'ash o'tira bolam. Ina qizim. Sen hamma o'zing qilma. Ha. Berib ketgansan. Yo'q qilma bolam. Nyop. Minang balikan. Assalamualaikum macam. Voy, waalaikumsalam. Nda yaxshi tudingmi? Yaxshi. Yetim barak bo'lsin. So'fqa ruqiya sog'lam, yaxshimi? Kelga. Yuksan bilan tursan va kelar. Sog'lam muborak bo'lsin, so'fqam. O'tan qo'zam. Shundan ko'gim keldisin. Ablam yaşayma. Nimishqa? Ben jigit buldum. Kim o'gatdi sana gapdanliqni qarabni? Dadam degan. Qani dadam opamlar ko'rinmaydi-ku? Dadam bilan odilish qismoq kirib ketgan tefkam qo'y so'yg'ini. Opam bor. Men bir kirib chiqajmi? Ruqiya sog'lam, yaxshi turatamsizlar. Yaxshi yozingizchi. Yaxshi fukam. Opam kiyim og'ish kelgan tamomlashtirasizmi? Avar bo'psiz fukam. Rahmat. Opa, Ruqiyalar kelibdi. Küçüren kaynaydı, anam bana vermeydi. Ben son köyümüzge telişim. Qani balalarım qurbanlıq beştin ağaç o'tiranglar. Adım geçmezsine. Dadam 5 liralık sizlar ku neyt bos bulamdı nima aşkımga. Endi bu yosh vaqtimizdagidek chiroyimiz bo'lmagan bilan bolam. Opamning ko'zi elimi bizda deyman. Oy,
Voy qeyrig'anda qeyrda qiliqlari undan atib madam qeyrib qolgan ne gapni qilib qolmaydi. Qani dada apa kelinglar. Gavringlar bolam. Kelinglar qizim. Qizim, yemsiz, akirayım bu. Muna. Pamitin bulang. Melike. Ha baldırım elinglar. Bu sizlardan aziz mehmonimiz yo'q. Ortiqchamiz? Cho'nchoq kesib qo'yinglar. Dada apa, bizga bir ruxsat bergan bo'lsanglar. Voy bolam, ne varsa aranjam bo'lgan vaqtda Hoshim buvamning uyiga. Hoshim buvamga kim ofgan? Bizning bir yo'qlamoqchi bo'lgan bir buvay. U mening o'lib ketgan saptishimniki dadasi. Bu Hoshim boy ilgari bir xanzo bilan beqlabdi ekan. Bu xanzo bilan dal mening xizmat ustida qurbon bo'lgan saptish. Shunga biz Ruqiya bilan bir yo'qlab kelaylik degan. Dada, Akram to'g'ri deydi. Ular balkim bolasining yo'qligidan yolg'izlik tortib, g'ayribsinib qolgandi. Biz hammamiz tang berib ularga yet xo'shalligini yetkazmaydimi? Ha, ular ketimiz bo'lsak shunday qo'shib ketadi. Shu berib keladi. To'g'ri baldırım demismi? Bugun kunlikda hammamiz berib, ularga men yet xo'shalligini yetkazaylik. Mana baldırım. Al-insondan yaxshilikning, bayashotlikning, xayr, saodatning boshlanmasi. Bugun yet keldi. Qani kelinglar. Barcha yaxshilik sizlar uchun. Yetlik dasturxonlar sizlar uchun. Yetlik salomlar sizlar uchun. Yetlik sovg'atlar sizlar uchun. Voy, bolam. Bolam. Assalomu alaykum. Kim? Yetni boyning dedi. U kambag'alning mi boyligi? Kim yetni bolalarning dedi. U cho'nglarning mi boyligi? Kim yetni faqat bizning dedi. U hammamiz. Yet u insoniyatga mas'ul. Yet u yaxshilik, xushallik qadamlari bilan olib intilayotgan shukrlik damlarga mas'ul.